Butun zaminu samo ayrildi ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi. Olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tamiri diyori, qadimiy Misr, Ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak, betakror. Shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladi, tarix bitigini yoza boshladi. Ummonlar ortidan ayni o'sha dam Mayya tamadduni yuksaldi baland. Toshlardan bo'y cho'zdi ehromu shahar. Chekildi devoriy surat, naqshlar. So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqvim yaratdi. Kun chiqarda Sindxu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. Daryodan suv tarab, qo'riqlar ochdi. Tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Xuanxe va Yanzi ikki suvajdar Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etib, kitob chop etdi. Kompas bilan shimni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat. Yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notr-Dam hayrat misoli. Qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab. Ang o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobirnomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zin kutardi g'arbu sharq ilhaq. Tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi. Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir. Har biri komillik uchun urug'dir. Ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Boxtar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dun, Kushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Buyuk Ipak yo'li, tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikladi qad. Chinu Rumga ko'prik bo'ldi Samarqand. Kun chiqar yoqlardan, kun botar tomon, qo'ng'irog'in chalib yo'l oldi karvon. Dillardan dillarga, ellardan ellarga, tillardan tillarga yo'l soldi karvon. Olis diyorlardan keldi elchilar, savdogar, ulamo, sayyoh, tilchilar. Barchasining tilagi hamkorlik edi. Murod-u maqsadi do'st yorlik edi. Tamaddun nuridan bo'lib charog'on, ma'rifat bog'iga aylandi Turon. Abu Nasr Iroq, Xorazmiy zehnin, Forobiy hikmatin beshigi shu yurt. Farg'oniy, Beruniy, donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun fi kitoblarining nuri shundan taraldi. Ilk nota chizig'i, aljabr ilmi, birinchi globus shunda yaraldi. Bu qadim zaminda yuksalgan ilm jumlai jahonga bo'ldi muallim. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi. jahondir, jahon ichra yana bir osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi rasal. Mirzo Ulug'bekning Baytul Hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkurin oliy hiddati. To hanuz moziyning kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand Registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Ishq sirin ochgali keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin, ikki jahon demaki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi farzona bo'l, shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona tariqildi barbod dil, surib doston urkdi bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi, ozodlik keltirar obodlik edi. Insonni hur qilib yaratgandir Haq, faqat hurlik bilan gullab bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadim, quyoshga intilgan guldek so'lmadim. Bu orzu Navro'zni, tilni uyg'otdi, Vatan, hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol, ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod, ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shurda bobolar hikmatining nuri ko'ringay. Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragin qo'ri ko'ringay. Zamonlar o'tajak quyun singari, necha yulduz so'nib tamom yitajak. Toki O'zbekiston ozod va obod, bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Afsonalar yurti, ozod hur diyor, bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzin sayqalim, qadim Maroqand, osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi tengsiz Registon.